Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Demak, biroz tanaffusdan so'ng 12-darsimizni tayyorlashga qaror qildim. Albatta, uzoq tanaffus bo'ldi, bir oycha vaqt o'tib ketdi oxirgi video qo'yganimdan buyon. Buning uchun uzr so'rayman. Albatta, institut, universitetlarda dars berish va ilm qilish, yaqinda yana bitta maqolani yozib tugatib, jurnalga submit qilib qo'ydik. Shuning uchun biroz vaqtim bo'lmadi. Demak, bugun sizlar bilan PacMol dasturi yordamida 3D modellarni hosil qilishni ko'rsatib o'taman. Demak, ba'zi bir model sistemalar bor, ba'zi bir suv bilan misol uchun boshqa molekulalarni aralashtirish, u kichikroq sistemalarni albatta Gromax'ni GenConf yoki GenBox komandalari bilan tuzish mumkin. Yoki mana bu rasmda ko'rib turganingizda turli xil sferik ko'rinishdagi sistemalar yoki turli xil interfeysga ega bo'lgan ikki xil moddani ajratib bitta box hosil qilish yoki turli xil misol uchun membrana sistemalarini hosil qilish biroz murakkabroq. O'shaning uchun biz PacMol dasturidan foydalanamiz. PacMol qiyin emas, uni hozir ko'rsatib o'taman. Demak, bilasizlar, albatta Synaptic Package Manager bor nimada Ubuntu sistemada, o'sha Synaptic Package Manager'ga kirib, menejerga kiramizda search qilamiz, ya'ni PacMol dasturini. PacMol'ni belgilab ustanovka qilamiz. Demak, PacMol dasturi sistemamizga o'rnagandan keyin internetdan quyidagi manzilda o'sha PacMol dasturini turli xil input fayllari bor. O'sha input fayllarni bir ikkitasini ko'chirib men ham o'zimda foydalanib ko'rdim. Bu internet saytini sizlarga ham tavsiya qilaman va Telegram kanalda qo'yib qo'yaman linkini. Ko'chirib olib bemalol foydalanishingiz mumkin va PacMol skripti qanaqa yozilishini hozir misollarda ko'rib o'tamiz. Mana birinchisi karbamid bilan, mana yuriya bilan suvni aralashmasi. Mana ko'rib turibsizlar, atomlar soni, molekulalar soni. Demak, mana PacMol'ni skripti INP kengaytmali bo'ladi, extensionli bo'ladi. Demak, bu nimalarimiz, sistemalarimiz birma-bir qo'yib chiqamiz. Ko'chirib olganman buni o'zimning laptopimga va bularni birma-bir sizlar bilan hozir ishlatib ko'ramiz. Demak, ko'chirib olib o'zim alohida papkaga olganman. Demak, suv bilan yuriyani aralashtirish. Mana ko'rib turibsizlar, suvni PDB fayli bor, ko'rishimiz mumkin. Water PDB ko'rib turibsizlar. Yuriyani ko'rinishi, demak, vizualize qilishimiz mumkin. Ana shu bilan demak sistemamizni PacMol script orqali tuzib olishimiz mumkin, aralashtiramiz. Ya'ni PacMol script mana ko'rib turibsizlar, mixture tere comment INP. Demak, kommentlar bilan yozilgan script bor, kommentlari o'chirib tashlangani bor, ikki xil farqi yo'q, qaysi biri bo'lsa ham ishlaydi. Mana tolerance 2.0 beriladi bu yerda. Bu degani mana atomlar bir-biridan 2 angstrom masofada boksda hosil qilganda o'shanaqa masofada bo'ladi, bir-biriga yaqin kelmasligi uchun. Demak,
file type pdb deb olamiz. Output fileni mana mixture.pdb deb oldik. Endi structure deymizda mana water pdb number suvni sonini beramiz. Bu yerda 1000 ta berilgan. Mana ko'rib turibsizlar. Inside box mana bu birinchi va oxirgi x o'qi bo'yicha sonlar. X 0 dan boshlanadi 40 angstromgacha, mana y 0 dan boshlanadi 40 angstromgacha, ya'ni kubik box berilgan bu yerda. Z 0 dan 40 angstromgacha o'lcham berilgan. Demak, end structure. Endi structure URL'ni qo'yishimiz kerak. PDB sini ko'rsatamiz, sonini ko'rsatamiz. Mana bu yerda to'g'risida urea molekulasi ko'rsatilgan. Demak, uni ham xuddi shunaqa o'lchamli box ichiga qo'yamiz, joylashtiramiz va end structure deb skriptni tugatamiz. Endi ishlatish qanaqa bo'ladi? Pacmol e'tibor bering. Belgisini qo'yamiz va mixture INP deb qo'yamiz. Yo mixture comment INP mana farqi yo'q uni. Enter bosamiz. Mana ko'rib turibsizlar. O'sha sistemaga suv va karbamidni joylashtirib berdim. Mana ko'ramiz. Outputimiz mixture.pdb edi. Demak, mana 1000 ta suv va 400 ta karbamid molekulasini bitta kubik boksga pakmol dasturi bizaga joylashtirib output yasab berdi. Demak, keyingisi membrana sistemasini ko'ramiz. Membrana sistemasida ham mana saytda ko'rsatilgandek mana bu ikkinchi qismini o'zingiz bajarib ko'ring. Mana bitta garmon suv va xloroform sistemasida interfeysida joylashishi garmonni. Bularni bajarib ko'ring o'zingiz. Men hozir demak bilayer ya'ni membrana sistemasini ko'rsatib o'taman. Bu input fayllarni hammasini ko'chirib olganman. Input fayllarni ko'chirib olasiz. Demak, mana bilayer demak comment hamma skript yozilgan mana misol uchun palmitoil yog'ini yog'idan foydalanilgan o'sha membrana tuzish uchun bunda bitta membranani bitta layer deymiz bitta qavatida 50 ta palmitoil ko'rsatilgan. Demak, bu quyidagi box ichida turish kerak. Mana x, y, z. Mana 0 dan 40 gacha, 0 dan 40 gacha va 0 dan 14 gacha atomlar 31, 32 ni plane da qo'yish kerak. Mana ko'rib turibmiz. Atomlar tugaydi. Over plane structure palmitoilni mana bitta nimasini bitta layerni tuzib oldik quyidagicha. İkinci kısmı endi. Demek baştan korsatma gereken ben. Hut şunaka baş script şunaka başlanadı. Demek output ne mana bilayer pdb deyimiz. Su nu korsatamız birinci. Mana 500 ta su. X, y, z boyunca mana korup durmuz. X 0 dan 40 geçe. Y 0 dan 40 geçe. Demek Z minus 10 dan 0 geçe. Demek bu bottom paski kısmı bo'lish kerak suni. Yani membrananı yukarı ve paski kısmı da su koyuşumuz gerek 500 dan. Hani korup durupsuz yani yukarıgi kısmı da xuddi o'shanaqa x, y bo'yicha qiymatlar bir xil turibdi. Yuqoridagi mana ko'rib turibmiz 0,40, 0,40. A y esa mana 28 dan 38 gacha o'zgaradi. Endi palmitoil mana ko'rib turibmiz 50 ta palmitoil ularni qanaqa boxda joylashtirilishi. Demak, atomlar qanaqa joylashish kerak? O'sha palmitoilda 31-chi, 32-chi atomlari va birinchi, ikkinchi atomlar qanaqa range'da, qanaqa diapazonda joylashish kerak? Birinchi va ikkinchi layerni yozib olib, mana demak, script tayyor bo'ladi. Bunda yana pacmol bilayer.inp
Demek bir şey bu hesaplab bize çıkarı bir adam. Ben hesaplab tayyor strukturana korsat veremem bana. Demek bana Z toku boyunca joylaştırırken Z toku demek paralel ravuşta palmitol yağları demek üstki kısmı suyunu ve taşkı paski kısmı su bilan bana koplangan yukarı ve pastan ikide yani şu tarzda biz membrana sistemasını tuzup olamaz. Ondan keyingi misol mana vesicle. Demek vesicle'lar qanaqa tuziladi. Vesicle mana ko'rib turibmiz. Bunda ma'lum bir vesicle o'lchami olingan va o'rtasida ham suv bor. Ya'ni double layered spherical vesicle with water inside and outside. Demek ikki qavatli vesicle'lar ichki va tashqi qavati suv bilan demak qoplangan. Bunu ham bajarib ko'rganmiz. Demak vesicle. Demak albatta spherical commentlari bilan o'qib chiqishingiz kerak. Mana boshlanishi scriptni demak har doimgide tolerance 2.0 beriladi. Outputni nomi, file type PDB. Mana ko'rib turibmiz. Struktura ko'rayotgan bo'lsangiz inside sphere. Endi sfera ichida deyilyapti. Mana ko'rib turibmiz. Ularni o'lchamlari berdik 308 ta suv 13 angstrom radiusli. Demak sferani ichida joylashtirilishi kerak. Endi undan keyin tashqi qavatida palmitol var. Mana palmitol 90 ta palmitol qo'yilgan. Demak ularni head group, ya'ni bosh qismi bilan dum qismidagi atomlar qanaqa joylashish kerak? 37-chi atomi va 5-chi atomlari quyidagi sfera ichida joylashish kerak. Mana o'lchamlari berilgan. Undan keyingi palmitol 2-chi qavati, yana demak 300 ta palmitol molekulasi. Undan keyin tashqi qavatda mana suv qanaqa sfera ichida bo'lishi ko'rsatilgan. Demak buni ham xuddi shunaqa PacMol spherical comment deb beramiz. Bizaga hisoblab beradi. Hisoblab chiqarib berilgan outputini ko'ramiz mana. spherical.pdb. Demak mana ko'rib turibmiz ikki qavatli vesiklni strukturasini demak tuzib oldik. Ko'rib turganingizdek PacMol'ning imkoniyatlari katta, turli xil shakldagi uch o'lchamli modellashtirish strukturalarini tuzib olishingiz mumkin. Bemalol uni soft o'sha PacMol dasturini kitoblari bor, tutoriallari bor. O'shalardan o'qib ko'rib, yana ham o'sha PacMol uchun turli xil strukturalarni tuzish uchun dasturlarni yana ham mukammal o'rganishingiz mumkin. Hozircha qisqacha darsimiz shundan iborat. Siz boshqa strukturalarni ham tuzishga harakat qilib ko'ring. Hozircha xayr, hammaning ishlariga omad.